Barchangizga assalomu alaykum, Muxshlogs kanali kuzatuvchilari. Hozir bugun 14-sentyabrda chiqyapti bu video, lekin videoni 13-sentyabr kuni syomkasini boshlayapman. Bu yerda mana kecha mol bozorini chiqargandik. Bugun qo'y bozor narxlarini chiqaramiz. Mana qo'y bozor mavjuda. Videoni boshidan oxirigacha o'tkazmasdan ko'rasiz degan umiddamiz. Mana ko'rib turibsizlar. Hozir syomkani boshlaymiz. Mesela qo'y bozorini ham boshlab bo'ldik. Ana bu yerda 2 ta mesni tagalchalar. Bular 1 million 800 dan deyaptilar. Ana bu sal kichinaroq bo'lar ekan. Bu 3-sini qancha edi? 14. 1 million 400 ming deyaptilar. Savdo bo'libdi bozor. Qancha berlar aka bular? Agar siz bilmasa. 3 million bo'ldi, bu 12 bo'ldi. 1 million 200 bo'libdi kichkinasi. Kattasi 2 bir joy 3 million bo'libdi deysizlar. Akshamda. Deysizlar, mol bozorga kirgan qazoqlar, moda ekan. Tug'adigan. 1 million 800 dan deyaptilar. Savdo bo'libdi bozor. Bular ham bir qorindan tug'ilgan, ikki qorindan. Bir qorindan. Bir qorindan tug'ilgan ikkovi ham. Ikkitadan tug'adimi aka, uchtadan? Bunisi düzey, onisi bittalikler. Bu bitta tug'ay ekan, bunisi ikkitadan tug'ay ekan. Qazoqlar deysizlar, davom etamiz. Deysizlar, mol bozorga kirgan qazoqlar 2 milliondan deyaptilar, biladimi? Tug'adigan bular hammasi. Qazoqchalar, ana bu yerda mashinga ham bor. Ana bunisi moshindagisini 1 million 700 dan deyaptilar. Bular ham tug'adigan qazoqlar. Deysizlar, qazoq tagal, buni 2.5 million deyaptilar. Qazoq qazoq taganlar, kattasini 3.5 million deyaptilar, bunisini 3 million, kichkinasini 2.5 million deyaptilar. Hop, qazoqcha mesni qayerdan olibdilar aka? Shush, muxoroga iskan mollar ekan. Qazoqchalar. Davom etamiz. Mana baraka bo'lgan arab tagalcha 2 millionga baraka bo'lgan ekan. Do'stlar, bozorga qazoqqa qo'y, ana bunisi mana bollari bilan, uni 3 million deyaptilar. Ikkita bolasi moda. Necha oy bo'ldi tug'ganiga? 2 oy bo'ldi tug'ganiga. Bulardan 2 million, 2 milliondan deyaptilar. 2 milliondan bo'libdi. 2 kun bo'lgan tug'ganiga, uzr, adashib ketdim. 2 oy deyib o'ylayman. 2 oy sizni qarab onasizlar beradi. Do'stlar, bozor savdo bo'libdi, o'zi yo'q ham hamma joyga. Kattaroqlari ham bor, qo'zib boramiz yoniga. Do'stlar, mol bozorga kirgan semiz qazoqchilardan ko'rsatib davom etamiz. Ana bu oldinda birinchi turganini 3 million deyaptilar. Ana bunisi duraga ekan. Qazoq, bunisi qazoq edi, bunisi duraga. Buni ham 3 million deyaptilar. Taganlar 2 yoshardan o'tgan. Do'stlar, yosh kichkina tagalchalar. Bunisi arab ekan, bunisi duraga. 1.5 milliondan deyaptilar. Sal qimmat, nullik savdolashsa bo'ladi. Ino barra ula, yaxshi ulanishdagi barracha. Ana bitta arab tagalcha 3 million deyaptilar. 2 yoshardagan jangada ekan. 3 million deyaptilar, savdo bo'libdi. Davom etamiz. Mol bozorga kirgan qazoqchalardan bunisini 3 million deyapsiz. 3 milliondan ekan ham. 3 milliondan ekan qazoqlar. 2 yoshardan o'tgan, boqilgan, normalni go'sht beradi. Ana mol bozorga kirgan tug'adigan qo'ylar, qazoqlar ekan. 2 milliondan deyaptilar. 2 qorindan tug'gan qazoqchalar deysizlar. Davom etamiz. Deysizlar, sizlarga echkilardan ham bir ko'rsatib o'tay. Ana bu bittasi tagal ekan. Qancha kattasini? 1.5 million deyaptilar. Ana bu yana bittasi tagal ekan, 1 million 300 deyaptilar bunisini. Qolgan 1 million 100 deyaptilar bunisini. Qolgan 3tasi 8, 4tasi 850 dan, bular moda ekan. Do'stlar, yana boqilgan qazoqlardan ko'rsatishda davom etamiz. 3.5 milliondan deyaptilar. Qayerniki bular aka? Jondor mollari, ana ko'rib turibsizlar. Anchagina boqilgan 3.5 milliondan. Davom etamiz. Ana do'stlar, mo'lozada kirgan qazoq qo'ylar 2.5 milliondan deyaptilar, tug'adigan. Bitta ikkita duragasi ham bor, bilmayman. Hamish qazoq bor-ku? Yosh duraga poxish, hammasi qazoq ekan deysizlar, uzr. Butomdan ketsaman. Almanli. Bug'izi ham bormi aka, xavazim? Bir oylik bug'iz bo'lishi ham mumkin. O'zi orasida qo'chqor. Qo'chqorlar istagan ekan, bug'iz bo'lishi ham mumkin. Mesni qo'ylar. Davom etamiz.
3 million 300 GB bo'lgan tagal ketibdi. To'g'ri yo'qdilar. Bizlar nabadan har haftagida setkaga bog'lab qo'yilgan qo'ylar. Baraka bo'lgan bular hammasi ketibdi sizlar. Ayrıca oxirgacha shunaqa bog'lab qo'yilgan hammasi. Shu qo'y bozor avjiga men sizlarga nimani ko'rsatay? Siz ko'rsatgan qo'yam qomada qarab, bitta ikkita yana yaxshilardan bo'lsa olamiz o'zi. Istana arab tagalchalar, chelniki 1.5 milliondan deyaptilar. 1 million tezdan arab tagalchalar, kichkinasi qancha aka? 1 million. Kichkinasi 1 million deyaptilar. Dumam. Ko'ylak bechalar normalda. Do'stlarim bozorda qilgani oldi qazoqlardan 4.5 milliondan deyaptilar. 3 million 800 savdo bo'libdi. Baqvat boqilgan qazoqlar. Aynik jo'yin aka. Bishkek. Bishkekdan olib kelgan ekanlar akalar. Ezlar bitonkaga tura ekanlar. Mana shu tagallar do'stlar. Shu bilan bozorning videosini ham tugatamiz. Do'stlar, shu bilan qo'y bozoram tugadi bugun. Ancha baqvat qo'ylar kirgandi. Ko'rsatdim qo'ldan kelgancha. Videoga bitta like bosib, do'stlaringizga maslahat berishni unutmanglar.